Bir cinni bozorga tushib, arzonga haqiqat sotib olibdi. Arzonga degani 3ta ahmoqona savoli bilan bu ahmoq bozordan haqiqat sotib olibdi. Keyin u haqiqat endi og'ir ekan. Bilmagan holatda haqiqatni sotib olgan. Nima qilishni bilmaydi. Qanaqa qilib uyga olib ketsam ekan. Lekin o'zida yo'q xursand ekan. Shunchalik xursand ekanki, bu haqiqatni arzonga oldim. Uchta o'zimning sog'lig'imni berib xarid qildim deb juda ham baxtiyor bo'lib haqiqatni oldi o'tirar ekan. Haqiqat og'irligidan na yo'g'idan, na bu yo'g'idan ko'tarish bilmas ekan. Noqulay. Haqiqatni ko'tarish noqulay. Shundan keyin amallab sudrab bo'lsa ham uyiga olib borib quvonchda uydagilarni oldiga olib kiribdi. Qarang, men haqiqat sotib oldim deb quvonishni boshladi. O'shanda uydagilar chiqib qarasa, haqiqatdan ham haqiqat ekan. Buni qana qilib uyga kirgizamiz? Sen o'zi ahmoqsan, haqiqatni nima qilasan? Deyishgan. Shunda u odam aytibdiki, men amallab uyga olib kiraman buni. Unaqasiga olib kirmoqchi bo'libdi eshikdan sig'masa. Bunaqasiga olib kirmoqchi bo'libdi eshikdan sig'masmish. Qanaqasiga olib kirishni bilmadi. Keyin uydagilar aytdi, "Yo'q, yo'qot bu haqiqatni. Bizga, senga haqiqat kerak emas. Ko'rding qanaqa o'g'il. Nima qilasan buni?" deyshibdi. O'ylab turib, "Mayli, shu haqiqatni amallab olib kiraman." dedi. Ahmoq haqiqatni uyga olib kirishni o'ylagan sari qiynalib ketarmish. Keyin uydagilar aytdi, "Qo'y, shuni ertaga ertalab bozorga olib bor. Yana qaytadanlab sotib olgan bu narsani. Qancha narx berishsa ham sotib yubor buni." deyishdi. Ahmoq uydagilarning gapiga kiribdi. Ertasi kuni bozorga olib tushib, baqirarmish, "Menda haqiqat bor, arzonga berib yuboraman. Haqiqat bor, arzonga berib yuboraman." dermiş. Hech kim qaramasdan o'tib ketar ekan. Bozor ahli haqiqatni ko'rganda teskari qarab ham o'tishni boshlashdi. Keyin bu haqiqatni oldiga bir savdogar ketdi. "Qancha so'raysan bu haqiqatingga?" desa, "Qancha bersangiz ham roziman. Oddiy bir rahmat uchun ham roziman." "Rahmat uchun rozisan? Rahmat qimmatli qiladi bu narsaga." "Unda oling, nima bera olasiz? Qancha bera olasiz bu haqiqatimga?" desa, "O'zi bizda tug'ma haqiqatlarimiz mavjud. Insonda shunaqa haqiqatlar mavjudki, tug'ilibdiki, o'zida o'sish boshlaydi. Nima qilaman buni sotib olay?" deb so'radi. Shu asnoda yana bir savdogar kelibdi, haqiqatni olgani. "Qancha so'raysan bu haqiqatga?" degan ekan, "Qancha berasiz?" va ikkita savdogar o'rtasida muzokara boshlandi. Shunda bir savdogar ikkinchisiga qaradi. "Ke, shu haqiqatni bo'lishib ola qolaylik. Og'ir bo'lmaydi" dedi. "Ikkalamizga ham arzonroqdan tushadi." Shunda haqiqatni o'rtasidan bo'lishibdi. Bo'lingan natijasida birida yarim haqiqat, birida esa yana bir yarim haqiqat paydo bo'libdi. Shu bilan bozordagilar o'zlarini ham haqiqatlarini bo'lishni boshlashibdi. Yarim haqiqat. Hattoki shunaqangi bo'libdiki, ahmoqni ahmoq emas, balki yarim ahmoq bo'ladimi? O'zining prinsiplarli inson deydigan bo'ldik. Qandaydir bir yomon ish qiladigan insonni to'polonchi de, o'zini hayoti bor de buni, o'zini fikri bor de deb atashni boshladi. Bozordagi haqiqatlar bo'linishni boshlagandan keyin yarim haqiqatlar hayotda ko'payishni boshladi. Bilamiz, haqiqat uchun kurashish og'ir. Lekin bilaylik, har bir insonning o'zini to'g'ri degan gapi va o'zining haqiqati bo'ladi.